Toshkentdagi Ashxobod nomi bilan bo'y ko'rsatgan bog'ni ko'rmagan, bilmagan odam bo'lmasa kerak. Hech bo'lmasa bu ajoyib saylgoh haqida eshitgansiz, zangor ekran orqali ko'rgansiz. Turkmaniston manzarasini aks ettiruvchi dizayn asosida bunyod etilgan ushbu istirohat bog'i yangi O'zbekiston va zamonaviy Turkmaniston do'stligining chinakam ramzi deyish mumkin. Endi esa Turkmaniston poytaxti Ashxobodda Toshkent bog'i qadr oslaydi. Shu tariqa o'zbek va turkman xalqlarining azaliy do'stligi qadr topib yuksalib boraveradi. Iqtisodiy sohadagi o'sishlar ham qardosh xalqlarning munosabatlariga monand holda rivojlanib boryapti. Keyingi yillarda ikki mamlakat o'rtasidagi tovar ayirboshlash hajmi 3 barobardan ziyodga ko'paygani va o'tgan yil yakunlariga ko'ra 530 million dollarga yetgani fikrlarimizning yorqin isboti bo'la oladi. Va bu ko'rsatkich, aziz yurtdoshlar, yillar o'tgani bilan yanada yuqorilab boraveradi. Hali hamkorlikda qilinadigan ishlar ko'p, rejalar ham katta. Nihoyalanayotgan haftada, ya'ni 29 aprel kuni prezident Shavkat Mirziyoyev amaliy tashrif bilan Turkmaniston Respublikasida bo'ldi. Oliy darajadagi tashriflar chog'ida qo'llaniladigan diplomatik tamoyillardan biroz boshqacharoq shaklda kechgan ushbu tashrif xalqimiz tomonidan mamnuniyat bilan kutib olgani ham rost. Ayniqsa davlat rahbarlari Turkmaniston yetakchisining otasi xotirasiga bag'ishlangan tadbirlarda birga ishtirok etgani, ushbu marosimlarda davlatimiz rahbarining milliy qadriyatlarimizga mos tarzda dop kiygani ko'pchilikni hayajonga soldi. Aslida ham mana shu belgilar o'zbek turkman xalqlarining nechog'li qon qardosh ekanligini ro'y-rost ko'rsatib bo'lgan. Dasturimizdan o'rin olgan dastlabki sharh ushbu tashrif va uning amaliy ahamiyati xususida bo'ladi. O'zbek turkman xalqlari nafaqat tarixiy ildizlar bilan bog'langan, balki juda ko'p yillar davomida sinovdan o'tgan azaliy do'st xalqdir. Keyingi yillarda ikki davlat rahbarlarining o'zaro samimiy muloqotlari mamlakatlar o'rtasida yangi diplomatiya ruhini uyg'otdi. Bugun bu do'stlikning ramzi sifatida Toshkentda Maxtumquli yodgorligi va ko'chasi, Ashxobod bog'i, Ashxobodda esa Alisher Navoiy ko'chasi ikki shaharning o'ziga xos bezagiga aylangan. Toshkentda turkman Turkmanistonda esa o'zbek diasporasi, har ikki tildagi maktablar, ommaviy axborot vositalari faoliyat ko'rsatmoqda. Alohida ta'kidlash kerakki, ikki davlat rahbarlarining bunday formatdagi uchrashuvi birinchi marta tashkil etildi. Gurbanguli Berdimuhammedovning O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni bugungi muqaddas kunlarda Turkmanistonda bo'lib o'tgan ezgu va savobli tadbirlarga taklif etishi qo'shni mamlakat va turkman xalqining O'zbekistonga bo'lgan yuksak ehtiromining ifodasidir. Ashxobod xalqaro aeroportida o'zbekistonlik oliy martabali mehmonni Turkmaniston vazirlar mahkamasi raisining o'rinbosari, tashqi ishlar vaziri Rashid Meredov kutib oldi. Tashrif dasturiga muvofiq Ashxobod shahrida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedovning uchrashuvi bo'lib o'tdi. Suhbat avvalida davlatimiz rahbari Turkmaniston yetakchisiga otasi Melikguli otaning vafoti munosabati bilan O'zbekiston xalqi va shaxsan o'z nomidan yana bir bor chuqur hamdardlik bildirdi. Gurbanguli Berdimuhammedov samimiy hamdardlik uchun O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va o'zbek xalqiga chuqur minnatdorlik bildirdi. Muzokaralar chog'ida O'zbekiston va Turkmaniston prezidentlari ikki tomonlama va mintaqaviy kun tartibining dolzarb masalalarini muhokama qildilar. O'zbekiston yetakchisi Gurbanguli Berdimuhammedovni Turkmaniston Milliy Kengashining xalq maslahati raisi etib saylangani bilan tabrikladi. Bu mamlakat taraqqiyoti yo'lida amalga oshirilayotgan siyosat Turkmaniston xalqi tomonidan qat'iy qo'llab-quvvatlanayotganining yorqin dalili ekanini ta'kidladi. Pandemiya bilan bog'liq murakkab davrda O'zbekiston-Turkmaniston munosabatlari ijobiy sur'at bilan rivojlanib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. Birgalikdagi sa'y-harakatlar tufayli keyingi yillarda tovar ayirboshlash hajmi 3 barobardan ziyodga ko'paydi va o'tgan yil yakunlariga ko'ra 530 million dollarga yetdi. 150'dan ortiq qo'shma korxona tashkil etildi. Shu bilan bir qatorda savdo, investitsiyalar, sanoat kooperatsiyasi bo'yicha eng avvalo transport, energetika, mashinasozlik, yengil va oziq-ovqat sanoati,
qishloq va suv xo'jaligi sohalarida mavjud salohiyatni yanada to'liq ishga solish zarurligiga e'tibor qaratildi. Xalqaro transport va tranzit yo'lagini yaratish to'g'risidagi Ashxobod bitimini bundan buyon ham birgalikda ilgari surish, shuningdek, Xitoy, Markaziy Osiyo, Janubiy Kavkaz, Turkiya multimodal marshrutining samarali ishlatilishini ta'minlash va transport logistika infratuzilmasini rivojlantirish borasidagi hamkorlikni davom ettirishga tomonlar tayyor ekani ta'kidlandi. Muzokaralarda xalqlarimiz yaqinligining eng muhim omili sifatida madaniy gumanitar hamkorlikni kengaytirish va mustahkamlash dolzarb ekani yana bir bor qayd etildi. O'zbekiston prezidenti Turkmaniston rahbariga uning xalqlarimiz o'rtasidagi birodarlik munosabatlarining navbatdagi yorqin ramzi sifatida Ashxobod shahrida Toshkent bog'ini tashkil etish tashabbusi uchun alohida minnatdorlik bildirdi. Hamkorlikni kengaytirish va yangi o'sish nuqtalarini izlash maqsadida yaqin vaqtda Toshkent shahrida savdo-iqtisodiy, ilmiy-texnik va madaniy hamkorlik bo'yicha O'zbekiston-Turkmaniston hukumatlararo komissiyasining navbatdagi yig'ilishini o'tkazishga qaror qilindi. Uchrashuv yakunida O'zbekiston va Turkmaniston yetakchilari ikki mamlakat xalqlarining ko'p asrlik do'stlik va yaxshi qo'shnichilik rishtalarini yanada mustahkamlash yo'lida o'zaro ishonch va hurmat tamoyillari asosidagi strategik sheriklik munosabatlarini izchil mustahkamlashda qat'iy ekanliklarini tasdiqladilar. Uchrashuvda davlatimiz rahbari Gurbanguli Berdimuhammedov muallifligida yozilgan Turkmanlarning ma'naviy dunyosi nomli kitobining o'zbek tiliga tarjima qilingan birinchi nusxasini Turkmaniston prezidentiga taqdim etdi. Mamlakatimiz rahbari ushbu kitobni diqqat bilan o'qib chiqqanini ta'kidlar ekan, mazkur asarni yozayotganingizda turkman xalqining, shu jumladan otangizning martlik, mehr-oqibat, halollik, adolatparvarlik kabi yuksak ma'naviy fazilatlari sizni ruhlantirganiga ishonchim komil dedi. U kishi o'g'il-qizlarini ham mana shu fazilatlar ruhida tarbiya qilganlar, dedi davlatimiz rahbari. O'zbekiston va Turkmaniston umumiy merosga ega bo'lgan, ko'p asrlik tarixga ega bo'lgan ikki qardosh mamlakatlar hisoblanadi. Shundan kelib chiqqan holda prezidentimizning ilk davlat tashrifi ham 2017-yilda Turkmaniston davlatiga amalga oshirilganligi bejiz emas. Ushbu tashrifgacha ikki davlat o'rtasidagi aloqalar qo'shnichilik asosida tashkillashtirilgan bo'lsa, ushbu tashrifdan keyin biz bilamizki, bu aloqalar yanada yuqori bosqichga, ya'ni strategik sheriklik darajasiga yetib bordi. O'tgan 4 yil davomida davlatimiz rahbari va Turkmaniston davlat rahbari o'rtasida bir necha marta o'zaro uchrashuvlar bo'lib o'tdi. Umumiy olganda turli xil xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar doirasida 7 martadan ortiq uchrashuvlar va hamda oliy darajadagi telefon aloqalari doimiy ravishda yo'lga qo'yildi. Buning natijasida ikki davlat o'rtasidagi savdo aylanmasi 2017-yilda 177 millionni tashkil etgan bo'lsa, 2020-yilda global pandemiya sharoitida 527 ming dollarni tashkil etdi. O'zbekiston Respublikasi Davlat statistika qo'mitasi tomonidan berilgan ma'lumotlarga ko'ra, bu ikki davlat o'rtasidagi demak savdo aloqalarining oshishi natijasida turkman kapitali asosida respublikamizda 2017-yilda 11 ta qo'shma korxona bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda u korxonalarning soni 162 tani tashkil etmoqda. Asosan Turkmaniston bilan O'zbekiston orasidagi demak aloqalar logistika sohasida, transport, energetika sohasida, suv resurslaridan foydalanish, ekologiya sohalaridagi hamkorlik rivojlanib boryapti. Kuni kecha davlatimiz rahbari tomonidan amalga oshirilgan tashrif ham bunga bir yorqin bir misol bo'la oladi. Endi bu tashrifni natijasiga ko'ra ikki davlat o'rtasidagi o'sha transmultimodal aloqalarni rivojlanishi, ya'ni tranzit xizmatlarini yanada yuqori bosqichga olib chiqishiga sabab bo'ladi. Bizga ma'lumki, 2017-yilda o'sha Amudaryo ustidan qurilgan Turkmenobod-Farob temir yo'lining o'tkazilganligi natijasida umumiy temir yo'ldan yuk tashish hajmi 23.8%ga oshgan edi. Avtomobil yo'llaridan esa 3.5%ga yuk tashish miqdori oshirilgan edi. Bu ko'rsatkichlar yildan yilga yaxshilanib bormoqda. Endilikda mana o'sha O'zbekiston, Turkmaniston, Kaspiy dengizi orqali Turkiya davlatiga bo'lgan tranzit yuk tashishga ham imkoniyat yaratib berilmoqda. Shu bilan bir qatorda ikki davlat o'rtasidagi energetika sohasida ham ko'p yillik o'zaro hamkorlik mavjud. Shu bilan bir qatorda yangi qo'shma korxonalarni tashkil etilayotganligi bir nechta sohalarni ham rivojlanishiga sabab bo'lmoqda. Jumladan to'qimachilik sohasida, yengil sanoat, kimyo sohasida, elektronika sohasida ham yangidan-yangi kelishuvlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Gurbanguli Berdimuhammedov Turkmanistonning birinchi prezidenti Sapar Murat Niyozov maqbarasini ziyorat etdilar. Qur'on suralari tilovat qilindi.
Şu yerdagi Türkmen başı ruhu masjidida Türkmeniston prezidentinin otası Melik Guli Berdi Muhammedov ruhiga bag'ishlab Qur'on oyatlari o'qildi. Parvardigor, kalomining tilovatidan hosil bo'lgan savob samaralarini xossatan Turkmaniston prezidentlarining otai mehribonlari, qiblagohlari, Berdi Muhammad o'g'li Malik Guli otaning ruhlariga yetkazib, ruhlarini o'zing shod qilib, qabrlarni nurlarga to'ldirib, munavvar ayladi. İkkala mamlakat halkı tinç osoyishta hayot qilishlarini o'zing nasib buroza aylagin. Bordi keldilarni bundan ham aloqalarini mustahkam qilgin. Va sallallohu taala ala qayri xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rohimin. İkki mamlakatın prezidentleri hamda şu delegasiya a'zolari hamma kirishib u joyda Qur'on tilovatlari bo'ldi. Duolar bo'ldi har ikki tarafdan. Va duolarda Turkmaniston prezidentining mehribon otalarining ruhlariga baxshida qilindi. Va bu joyda bir o'zgacha bir holat hosil bo'ldi. Ya'ni Turkmaniston prezidentiga ham, u joyda turkman xalqiga ham o'zgacha bir qalblari yumshashlik, mehr mana shu o'zbek xalqi kelib prezidenti boshchiligida bizning diyorimizga kelib bizga bir musibat tushganda shunga birga bo'lib hamroh bo'lib va bizga ta'ziya bildirganligi uchun degan ming rahmat degan narsa qalblarda paydo bo'ldi va yuzlarda ham paydo bo'ldi. Majmua yaqinida iftor dasturxoni yozildi. Tadbirda ikki mamlakat muftiylari, ulamo va yosh ulilar, Turkmanistondagi o'zbek diasporasi vakillari ham qatnashdi. Davlatimiz rahbari so'zining avvalida Melik Guli otaning vafoti munosabati bilan xalqimiz nomidan chuqur ta'ziya bildirdi. Marhumning ibratli hayoti, samarali faoliyati, savobli ishlari yodga olindi. O'zbek va turkman xalqlari qadimdan bir-biriga yelkadosh bo'lib, do'st va birodar bo'lib yashab kelmoqda. Buyuk mutafakkir Maxtumqulining Firog'ining ikki ko'zi bor. Biri turkman bo'lsa, biri o'zbegim degan o'lmas satrlar ham buni tasdiqlaydi. Bugungi xotira marosimi ham ana shu azaliy qardoshlik va birodarligimizning yana bir amaliy namoyonidir dedi Shavkat Mirziyoyev. Ro'zadorlar Alloh taolodan dunyoga tinchlik, salomatlik, xalqlarimizning do'stligi va qardoshligi mustahkam bo'lishini tilab duolar qilishdi. Iftorlik dasturxoni o joyda yana 3000 kishiga qilingan xon taxtalariga yerda juda ham tartib bilan juda ham chiroyli bir oddiygina dasturxon qilib va hamda taomlarni ham oddiygina qilingan ehson chin qalbdan qilingan ehson. Haqiqiy Alloh dargohiga qabul qilsin degan niyat bilan qilingan ehson edi. Alloh rahmatini osmondan tushiryapti. Bu ham Turkmaniston prezidentiga, turkman xalqiga ham bir taskin bo'ldiki, muhtaram prezidentimiz Turkmaniston prezidentiga mana sizning qilgan ehsoningizni, iftorligingizni ma'qullayapti, rozi bo'lyapti degan iliq so'zlarni aytganligi u odamning qalbini yanada ham yaqinroq qilib qo'ydi. Bundan maqsad nima edi? Maqsad mana shu O'rta Osiyo mamlakatlarini keling, hammamiz bir ota bir onaning farzandimiz, bir elmiz, bir yurtmiz. Biz hammamiz turkman u, qozoq u, tojik u, o'zbek u hammamiz bir. Keling bir-birimizga mehr muruvvat ko'rsataylik. Bir-birimizga yaqin bo'laylik. Bir-birimizga ko'mak beraylik. Bir-birimizga bordi keldilarimizni kuchli qilaylik. Yo'llarimizni ochib yuboraylik. Xalqlarimiz, odamlarimiz erkin yashasin. Inoq bo'laylik, ittifoq bo'laylik. Bizga butun dunyo havas qilsin. Agar biz inoq ittifoq bo'lsak, Alloh nurini hammamizning tepamizga ko'p tushiradi degan maqsadda qilingan bir niyat edi. Mana shu niyatlarni Alloh dargohida husni qabul qilsin
deb biz ham duolarni qilamiz. Yana bir narsaga biz juda e'tibor berishimiz kerak. O'sha iftorlikda bizning prezidentimizga so'z berdilar. Aytdilarki, buyuk mutafakkir, shoir Maxtumqulining firog'ining ikki ko'zi bor. Biri turkman bo'lsa, biri o'zbegim degan so'zlar bor dedilar. Bu juda katta ma'no bor. Mana shunday do'stlik rishtalarini yanada ham mustahkam qilaylik. Ildizimiz bitta, biz bitta daraxtmiz. Shu uchun biz do'st bo'laylik, inoq bo'laylik, bir-birimizga hamkor bo'laylik degan yaxshi niyatdagi safar edi. Parvardigorga mana shunday Ramazoni sharif kunlarida duolar qabul bo'ladigan kunlarda duolar qilamizki, Parvardigor ikkala mamlakatni do'stligini abadiy qilsin. Qardosh ellarni bir-biriga mehribon qilsin. Prezidentlarni bir-birlariga mehribon, do'st, inoq bo'lishini nasib qilsin. Har bir aytgan gaplari, ikkala prezidentning gaplari bir joydan chiqishini Alloh nasib qilsin. Bu xalqning baxti. Turkman xalqining ham, o'zbek xalqining ham baxti kelajagi. Mana shu kelajagi ikkala yurtni ham paravon bo'lsin. Tadbir so'ngida davlat rahbarlari, nuroniylar, jamoatchilik vakillari bilan suhbatlashdi. Uchrashuvda mamlakatimiz rahbari bizlarning maqsadimiz bitta, o'zbek va turkman xalqlarining og'zi birligi, do'stligi va birodarligini yanada mustahkamlash. Ishonamizki, bugungi uchrashuv, bugungi kelishuvlarimiz natijasida bizlarning o'zaro bordi-keldilarimiz, qardoshlik aloqalarimiz yanada kuchayadi deya alohida ta'kidladi. Malik quli Berdi Muhammedovning ruhlari uchun berilayotgan iftor sadaqalarini o'zbek do'stlarimiz kelibdi. Bizlar shu o'zbek do'stlarimizning bizning yurtimizga kelganlari uchun kattadan-katta minnatdorlik bilan aytamiz. O'zbekistonning prezidenti Shavkat Mirziyoyev, bizning prezidentimiz Qurbonqulov Malikulovich bilan do'stdir, do'vondir. Har marotaba bizning yurtimizga kelganda katta-katta yaxshi-yaxshi orzular qiladilar. Tutish O'zbekistonga sihat salomatlik tilayman. Do'stligimiz, do'g'onligimiz abadiy bo'lsin. Borish kelishlar ko'p bo'lsin. Bugungi berilayotgan sadaqalardan hosil bo'lgan savoblar ruhlarga duolar bo'lsin. Sadaqa berishlardan katta-katta savoblar bo'lsin. Turkman xalqi, O'zbekiston xalqi qadimdan bir og'ayni bo'lgan. Mana shu kun ham yaxshi kunlarimizda, yomon kunlarimizda bir-birimizga suyashib qatnashamiz. Men o'zim kilochilik san'atini ustasi bo'laman. Aytasim keladi, bizlar artikturamiz, san'atimiz to'g'ri keladi. Ikki rahbarimiz dim yaqin bo'lgan sababindan ikki mamlakat yaqin bo'lib qatir. Aramiz mustahkam bo'lib qatir. Yurtimiz farohat tursin. Ara qatnashimiz abadiy bo'lsin. Shunki Ramazon ayinda O'zbekistonning prezidentining Turkmanistonga ketmog'ining mana shu muborak Ramazon oyida O'zbekiston Respublikasi prezidentining Turkmanistonga amaliy tashrifi ikki xalq o'rtasidagi do'stlik aloqalarini yanada mustahkamlanishiga xizmat qildi. Umuman olganda o'zbek va turkman xalqlari tarixdan bir-biri bilan juda yaqin aloqada bo'lgan. Bu ikki xalq bir daryoning ikki qirg'og'ida yonma-yon yashab, bir daryodan suv ichib kelgan. O'zbek va turkman xalqlari shuning uchun ham bir-biri bilan yaqinki, xalqlarimizning madaniyati, tili, dini va urf-odatlari o'xshash. Men bu mushtaraklik abadiyligiga ishonaman. Biz O'zbekiston-Turkmaniston aloqalarining bardavom kelajagiga katta ishonch bilan qaraymiz va uni qadrlaymiz. Kelajagining barligini futnam ediliyam. Kuni kecha prezidentimizning Turkmanistonga tashrifi albatta ikkita mamlakatning, ikkita millatning orasidagi munosabatlarni yana ham yaqinlashtiradi. Maxtumquli Pravining qamli gunda qalmag'aling ustunda to'g'on yaxshi, qardosh yaxshi, yat yaxshi degan she'r bor edi. Buning ma'nosi odamning boshiga tashvish tushgan payti o'zining qarindoshlari, undan keyin yor birodarlari yonida turadi. Hali bungacha bitta prezident ikkinchi bir mamlakatning prezidentiga shunaqa ko'ngil aytishga borishini hali eshitmagandik. Prezidentimiz muborak kunlarda iftorlikda qatnashdi. Bizlar o'zimizni mana shu O'zbekistonda yashayotgan turkmanlar faxrlandik shundan. Bunaqasi hali bo'lmagandi. Mazkur tashrif yaxshi qo'shnichilikning yorqin namunasi sifatida yaqin do'st va hamkor, qardosh bu ikki xalq munosabatlarini yanada mustahkamlashda alohida ahamiyatga ega bo'ldi. Mana shunday hamjihatlik, o'zaro mehr-oqibat, bir-birini qo'llash avvalo xalqlarimiz, davlatlarimiz manfaatlarini ifoda etishga xizmat qiladi.